Assalomu alaykum. Marhabo deydi. Maymun. Hoji aka bir qo'l ko'taring, qo'lni ko'taring. Oshimiz osh. Nafsimiz ochlik qilib 2 kilo osh zakaz qilib olibmiz. Necha kilo? 72 kilo osh zakaz qilib olib. Normalni yeb qo'yibmiz, Ahror ikkovimiz. Birinchi o'rinda ekanmiz, hozir yana yeymiz. Ertaman nahor yosh ekanlikda. Yuk kelyapti-da, shuning uchun yeyolmayapmiz. Farg'ona choyxonasi. Metro otryadniyda.